Toshkentda bola o'g'risi paydo bo'lgani aytildi. 11-sentyabr kuni 45 yoshli fuqaro 102 raqamiga qo'ng'iroq qilib, 12 yoshli qizini notanish ayol o'g'irlab ketmoqchi bo'lganligi to'g'risida xabar bergan. Aslida esa 20 yoshli qiz piyodalar yo'lagidan o'tmoqchi bo'lgan qizaloqni yo'ldan o'tkazib qo'ymoqchi bo'lgan va uyigacha kuzatib qo'ygan. Buxoroda hokim yordamchisi pora bilan qo'lga tushdi. Hozirda unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Ramzan Qodirov Alla Pugachovani xalq dushmani deb atadi. U mavzudan mutlaqo bexabar bo'lgan artist ayol ortiqcha gapirmasa yaxshi bo'lishni eslatgan. ChatGPT Shimoliy Koreya xakerlarga soxta hujjatlar tayyorlab berdi. Ular Janubiy Koreyaga qarshi hujumlarda ChatGPTdan foydalanib soxta hujjatlar yaratgan. Toshkent shahrida reklama monitori yonib ketdi. Bugun soat 7:26 da Yakkasaroy tumani Shota Rustaveli elektron reklama peshtaxtasida yong'in chiqqan. AQSh yana Venesuelaga zarba berdi. Amerika dengiz kuchlari bu safar Venesuela qayig'iga zarba bergan va oqibatda 3 kishi halok bo'lgan. Turkiya o'zining yadro reaktorini ishlab chiqara boshladi. Rasmiy Anqara boshqa davlatlar ishtirokisiz mahalliy yadro reaktorlarini yaratish bo'yicha milliy loyiha boshlanganini e'lon qilgan. Har kuni sizdan yashirilayotgan voqealar bor. Ularni bilishga tayyormisiz? Unda Telegram kanalimizga ulaning. Havola profil shapkasida.